Bugun Enel mahsulotlarini obzor qilgim keldi. Qo'limda bor mahsulotlarni sizlar bilan bo'lishgim keldi. Qizlarjonlar, mana qaranglar. Ishtahasini kontrol qilolmaydiganlar, shirinlikni sevib iste'mol qiladiganlar uchun white choylarimiz bor. Bular sizlarni ishtahalaringizni kontrol qilib beradi, shirinlikka bo'lgan ehtiyojlaringizni so'ndirib beradi. Hozir qo'limizda bu narichida bor, qizlarjonlar. Mana bu Besiting ajalga qarshi dori juda ham zo'r, infarkt, insult, jigar sirroz ham barcha xavfli kasalliklarni oldini olib beradi. Qonni suyultirib beradi, jigarni zararsizlantirib beradi, mana yuragini baquvvat qilib beradi. Eng muhimi shu, yuragingizni baquvvat qilib beradi. Bizda mahsulotlarning soni juda ham ko'p. Mana bular esa kollagen tirniji. Kollagen tirniji bu suyak bo'g'im og'riqlarga. Assalomu alaykum. Ozmoqchi bo'lgan klientlarimizga ajoyib nabor taxladik. 10 kunlik Drain Effect choylarimiz abyondan ketkizib bersa, tanadagi shishlarni, achoklarni ketkizib bersa, mana bu achishena qilib beradi, ichagida achishena qilib beradi. Mana bu esa aqliy balanslangan ovqatimiz. Bu 4 soat davomida qorinlar to'q holda, tutilgan holatda sog'lom ozasizlar. Mana bu qorinni yo'qotib beradigan mazlarimiz keldi. Qizlarjonlar, mana kimda kerak bo'lsa, mana shakerlarimiz bilan birgalikda mana shunday naborlarimiz bor. Kimda kerak bo'lsa, direktga murojaat qilinglar, narxini kelishtirib beramiz. Beauty blendlarimiz yuzimizni tiniqlashtirib, insulin gormonini tushirib, normada qilib, gormonal narusheniyalarni joyida qilib beradi. Juda ham ta'mi zo'r, vkusniy. Mana biz o'zimiz ham ichamiz, yuzimiz tiniq, chiroyli xiraligida olib beradi. Eng muhimi yuzingiz tiniq, xira bo'lmaydi. Mana bunday kompotchaday bo'ladi. Bu yer bular beauty blendimiz. Ichida mana bunday cho'pchalari bilan birgalikda obzor qilamiz. Bular yuzida dog'i bor, keyin insulin gormoni doim oshib yuradigan, vес tashlashga qotib qolgan insonlarimizda beauty blend ham taklif qilamiz, chunki gormonlarni joyida qilib beradi bular. Mana ochib oldik. Mana bunaqa cho'pchada bo'ladi. Kompotchada. Ichi juda ham zo'r. Hamma mahsulotimiz bizani naturalniy bo'lgani uchun ichishi juda oson. Bunday ta'mi juda ham zo'r. Kompotchaday. Tavsiya qilaman sizlarga ham. Tug'ruqdan qolgan dog'lar, quyoshdan qolgan dog'lar bo'ladimi, yuzingiz xira bo'ladimi, yo ugrilar toshgan bo'ladimi, nima bo'lgan taqdirda ham mana shu yuzingizdagi problemani hal qilib beradi. Bu bilan birgalikda mana bubble pudralarimiz bor, sibritkalarimiz bor. Kimni yuzida problemasi bo'lsa, kimda ugrilar bo'lsa, problemalari bo'lsa, mana bizga murojaat qilishsin. Hal qilamiz birgalikda. Skidka, kollagenlarimiz skidka, qizlarjonlar ulgurib qolinglar. Hozir juda ham arzon narxda olasizlar. Eng zo'r mahsulotlarimiz skidkada tushgan, detokslarimiz arzon narxda, kollagenlarimiz arzon narxda 11 maygacha ulgurib qolinglar. Eng kerakli mana hozir kollagen, bo'g'im og'riqlari, yuz problema, soch to'kilishi, qanaqa problemalar bo'lsa, mana kollagenlar juda ham zo'r. Ana shular skidkada bo'lgan. Mana bularimiz esa olchalik ta'mi. Bular emas, mana bular hozir skidkada. Ulgurib qolamiz qizlarjonlar, yana obzor qilishni davom ettiramiz. Ya'niki mahsulotlarimiz bolajonlarimiz uchun vitaminchiklarimiz, yoshiga nisbatan orqada qolgan bolajonlarimiz uchun, gijasi bor, injiq, ishtahasi yo'q, xotirasi sust, aqlan nima desam zaif bo'ladigan bolajonlarimiz borku, ana shular uchun mana vitaminchiklarimiz. Bular ham nalichida bor. Kimda kerak bo'lsa, telefon raqam qoldiraman. Qizlarjonlar bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Eng zo'r mahsulotlar bu Enelda. Enelda hammasi naturalniy, hech qanaqa Tabiiy anavisi yo'q, yo'q, kimyoviy elementi yo'q, hammasi натуральный, bemalol bolajonlarimiz, bolajonlar uchun ham, kattalar uchun ham hammasiga bor. Наличие da bor, qo'limda bor, kimda kerak bo'lsa, telefon raqam qoldiraman. Detoks общий шаги. Detoks birinchi шаги ichakni очищение qilib beradi, ikkinchi шаги jigarni tozalab beradi, uchinchi шаги buyrakni davolab beradi. Bizlarning mahsulotlarimiz tabiiy bo'lgani uchun ham mana kalsiylarimiz bor, zink qonni ko'paytirish uchun, vitaminlarimiz bor mana sizlar uchun, magniylarimiz bor, давление si borlar uchun magniylar juda ham zo'r, metabiotik oshqozondagi mana язва si borlar uchun juda zo'r qo'l keladi. Metabiotiklarimiz juda ham zo'r, omegalarimiz ham juda ham zo'r. И mana Bibes, мужской Bibes, bular ham erkaklarimizni gormonal нарушение sini to'g'rilab beradi, iron qonni ko'paytirib beradi qizlarjonlar. Kimda kerak bo'lsa, chiqasizlar, aloqada chiqasizlar. Yanayam mahsulot. Keyingi mahsulotlarimiz SPFlar. Badan uchun SPF, yuz uchun ham bor, yuz uchun SPFimiz tugagani uchun ham qo'limda borini sizlarda reklama qilyapman. Bular badan uchun yumshatuvchi, chaqaloqni terisida yumshoqqina juda ham zo'r qiladi. NL mahsulotlarimiz faqat kokteyl, kollagenlardan iborat emas, yuz уход larimiz bor. Soch сыворотка larimiz bor, 500 dan ziyod mahsulotlarimiz bor. 12 ta viloyatda доставка larimiz bor. Telefon raqam qoldiraman, bemalol telefon qilishlar, bog'lanishlaringiz mumkin. Qay manzil bilan tel raqam qoldirsalaringiz, sizni uyingizgacha доставка yetkazib beramiz.